kundagi o'sha şey, hammamiz biladigan firibgarlikni demak turlari navlari qaysi turlari bor ommalashganlari qarz olish qarz oladi birovga bermaydi muddatga qarz oladi muddatini chiqib ketishi uni tashvishga solmaydi hattoki odamlarni bugun o'lim ham qo'rqita olmayapti o'lim ham qo'rqita olmayapti kechagi kunda bir voqea bo'ldi bir insonni farzandi vafot qilib qolgan bo'ynida katta qarz bor ekan janoza o'qilinganda otasi chiqdi man olaman janozasi qarzini xat hujjat bilan borilsa oldiga boringlar qabrdan olib lar deyapti juda judayam yengil chiqib ketyapti og'zidan bolasini qabrdagi ahvoli qanaqaligini bilmayapti bolasi ertaga qiyomatda qaysi kuyga tushishligini bilmayapti qanaqangi achinarli razil holatda qolishligini bilmayapti his qila olmayapti ba'zi odamlarni og'zidan eshitamiz e qo'rqmaysanmi xudodan bermaysanmi desa ha qiyomatda ololarsan deb qo'yadi juda yengil sanaydi nimaga yengil sanaydi sababi qiyomat haqida yaxshi tushunchamiz yo'q do'zax do'zax bor do'zaxga tushadi degan so'zni eshitamiz lekin do'zaxni kayfiyati haqida o'qimaymiz bilishga harakat qilmaymiz bir do'zaxga qarab ko'raylik do'zax nar jahannam sair saqor qaysi ismlari bilan alloh subhanahu va taolo do'zaxni ming yil qizdirdi ming yil do'zax qizidi hatto oppoq bo'lguncha oppoq bo'ldi do'zax qizib oppoq ko'rinishga keldi bugungi bizni eng cho'x holatimiz ming yil qizdidi lekin bizda yarim soat yoqsa cho'x holatiga keladi olloh ming yil qizdirdi do'zaxni do'zax oppoq ko'rinishga keldi va va yana ming yil qizdirdi uni ketidan hattoki do'zax qip qizil bo'ldi qizarganicha lovullagan ko'rinishga <laughs> kelganicha qizirdi ming yil qizidi va alf va alloh undan keyin uchinchi ming yillikda qizdirdi hattoki do'zax qop qora ko'rinishga <laughs> kelmaguncha ming yil qizidi keyin qop qora bo'ldi <laughs> <laughs> shuning uchun do'zax qop qora zulmat maskani zulmat joyi dahshatli manzara dahshatli ko'rinish banda toqat qila olmaydigan kayfiyatda banda olmaydigan holatda do'zax birovni bir so'mini yeb kirishlikka arzimaydigan joy aksincha payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni hadislariga ko'ra xurmoni berib bo'lsa ham saqlanish imkoniati bo'lsa xurmoni berib bo'lsa ham saqlanig bitta dona xurmoyingiz bormi shuni bo'lsa ham sarflab saqlaning do'zaxdan ehtiyotingizni qiling harakat qiling ikkita qiyosiy zarba masal bor do'zax haqida birinchisi bizni aqlimiz borligi haqida masalan bitta odam hozir toshkentdan vodiyga andijon farg'ona namanganga safarga chiqmoqchi bo'ldi moshinasiga o'tirdi safarga chiqib ketayotgandi angrenga yetib borgan paytda qo'liga xabar keldi perevalda o'tish yo'lida ko'chki bor dahshatli qor yog'ibdi yo'lda dahshatli qor yog'gan yani. o'tib bo'lmaydi o'tayotgan moshinalar qulab ketyapti ekan yo'l yopiq bo'lib qolibdi qolib ketyapti ekan desa haligi odam qo'lidagi xatni o'qiydi qog'ozni o'qiydi xabarni eshitadi qaysi vosita bilan bo'lishidan qat'iy nazar to'xtaydimi orqaga qaytadimi orqaga qaytadi nimaga chunki aqli borda uni nima qiladi borib yarim yo'lga borib qolgan bo'lsa ham orqaga qaytadi to'xtaydi orqaga qaytadi endi yana bitta mavjudot bor hayvon bor hayvon to'xtamaydi hayvon o'zini voqeligi bilan yurib ketaveradi unga farqi yo'q yo'lda to'siq bormi qor bormi umuman qizig'i yo'q boraveradi o'sha yerda halok bo'lib ketsa ham xuddi shunaqa bugun bizga xabar kelyapti ey joni inson ey toqati hech narsaga yetmaydigan inson qo'lingni bir chimchilab ko'r qo'lingni dunyodagi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek yetmish barobar do'zaxniz olovidan yetmish barobar pastroq bo'lgan olovga tutib ko'r qancha chidaysan qancha toqating yetadi endi xabarni eshit olloh do'zaxni uch ming yil qizdirdi uch ming yil qizigan do'zax tayyor bo'lib turibdi qani tü. kim kelar ekan qancha odam bo'lsa kelsin sig'diraman deb qani birovni haqqini yeydigan odam birovni haqqidan qo'rqmaydigan odam kelsin kutib turibman deyapti qarz olib bermay yurgan odam kelsin qiyomatda oolasan deb maqtangan inson kelsin ollohni tanimagan inson kelsin dinni xabarni inkor qilgan inson kelsin aka uka ota farzand otasini haqqini bermayotgan inson qo'rqsin akasini jigarini birodarini o'sha joyga yuborishni xohlaydimi yo'qmi bitta dona olovni ko'rinishi xolos bu olovni kayfiyati xolos bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan do'zaxni en pas en eng past azobi haqida aytiladi eng pasti eng yengili oyog'ini tagidan olov qo'yiladi uni boshi qaynaydi miyasi miya qaynaydi oyog'ini tagidan orov qo'yiladi miyasi qaynab ketadi eng yengil azob bu hadisda abu tolib demak payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni amakilari bu azobga tushadi deyiladi ham payg'ambar sollallohu alayhi vassallamni shafoatlari bilan rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qilgan yaxshiliklari uchun payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga ko'rsatgan muruvvatlari uchun rasulullohni kishiga bergan shafoatlari bundan uyog'i yengillashmadi eng yengil azob shu kimchi deydi bunga manchi deyman deydiganimiz bormi ahmoq ham bu gapni gapirmaydi undan ko'ra och o'lib ketganimiz yaxshi yalang'och bo'lib qolib ko'chada qolib ketganimiz yaxshi nimaga chunki dunyo necha ne yil bo'lsa ham bir kun tugiydi bir <laughs> kun nihoyasiga yetadi tugaydi baribir bir kun yuz yil yashaylik bir yuz yigirma yil yashaylik dunyoda eng ko'p yashayotgan inson nechi yil yashayapti hozir bir yuz o'ttiz yil yashaylik tugaydi lekin qiyomatni azobi abadiy abadiy do'zaxda qoladi olloh do'zaxni mukammal azob maskani qildi hammasi ko'rinishlari taomlari sharoblari do'zax ahli zaqqum yeydi zaqqumni inson yeydi unda aytilinadiki zaqqumni agar bir qatrasi dunyoga tushib ketib qolganda edi bir qatrasi dunyoga tushganda edi insonlarni hayotlarini buzib tashlagan bo'lardi oshqozon insonni eng nozik joylaridan bittasi hisoblanadi hammamiz ehtiyot qilamiz asraymiz dunyodagi pul talab qilayotganimiz birovni haqqini yeayotganimiz shu qornimiz sababidan oshqozonimiz sababidan boshqa sabab yo'q ko'proq yesam yaxshiroq yesam degan tashvish to'xtab turing yeysiz kutib turing yaxshiroq yeysiz olloh subhanava taolo hech kimga bermagan zaqqumni beradi taomni tayyorlab turibdi olloh birovni haqqini xotirjam lilayotgan inson haqida bu oqib tushadi oshqozon oqib tushadi duburidan orqasidan chiqib ketadi tanovvul qiladi orqasidan chiqib ketadi alloh uni yana o'z holatiga qaytaradi terlarini qaytarib beradi nimaga azobni his qilishi uchun takror takror o'lib tiriladiqutula olmaydi alloh va taolo azobni beradi yana qaytadi azobni beradi yana qaytadi do'zaxni ko'rinishi do'zaxni kayfiyati bu shundan keyin ham endi birovni haqqini xotirjam yey yo'qmi